Assalomu alaykum, Sardor TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sardor gangsterga savol beramiz. Ispaniya bilan Fransiya o'ynaydi. Qaysi biriga balet qilasan? Qaysi biri yutadi? Argentina yutadi. Ikkalasini ham Argentina siskadi. Mana kim Hollandmi maqtaganlaring kimida yana kimdirlar. Ronaldomi, Panaldomi biladi. Hammasini Penaldomi jalab. Ko'rdik mana ahvolni. Messidan tuzugi Messidan zo'r qolma. Bappesimi, Yamalimi, Pamalimi yamchilab o'tib ketib, jahon chempionatida Argentina yana buylam chempion bo'ladi. 2 karra bo'ladi. Ko'rsib qo'yadi. Mana Messi 6 to'pini oldi. 8 ta bo'ldi. Mana buyurkisi bilan 9 ta bo'ladi. 100 yilda bir berilayotgan oltin to'p bor. Uni ham Messi oladi. Keyin tarixdan Ronaldo, Panaldoni shunday o'chirasizlar. Значит, sen Messini taniysan, to'g'rimi? Messi sikadi qolgan tanib. Sangachi Ali Banat? Angliya. Angliya? Ronaldomi, Messimi? Messi emas, Ronaldo. Ronaldo. Messidan zo'ri yo'q. Kommentariyada qoldiringlar, Ronaldomi, Messimi? Sardor gangster gapi qanchalik to'g'ri? Kommentariyada. Let's go.